Bismillahirrahmanirrahim. Muhammad ibn Abdulvahhobning tug'ilgan kunini nishonlash mumkinu, Muhammad ibn Abdulloh uchun qilinsa bid'at bo'ladimi? Men aytayotgan gapimni ilgari ham aytib o'tgan edim. Men bir safar ushbu mavlidni inkor etadigan va uni bid'at sanaydigan kishilar tomonidan bir yig'inga chaqirildim. Ular tomonidan Muhammad ibn Abdulvahhob tug'ilgan kunning nechadir yili munosabati bilan uyushtirilgan anjumanga taklif qilindim. Ushbu anjumanga men hisobini bilmaydigan darajadagi millionlab mablag'lar sarf qilingan edi. Meni taklif qilgan kishilarga xabar yuborib, ularga bu ish o'zlaringiz aytayotganingizdek bid'at. Shu munosabat bilan sizlarning chaqirig'ingizga ijobat qila olmayman dedim. Lekin men hayronman. Qanday qilib bu ish Allohning rasuli bo'lgan solih inson Muhammad ibn Abdulloh uchun qilinsa bid'at bo'ladi-yu, bir solih Muhammad ibn Abdulvahhob uchun qilinsa oliy janob ish bo'ladi. Bu qanaqasi bo'ldi? Qanday qilib Allohning elchisi Muhammad alayhissalomning xotirasi uchun yig'ilib, uni nishonlash bid'at bo'ladi-yu, Muhammad ibn Abdulvahhob tug'ilganiga falon yil to'lgani munosabati bilan uni nishonlash uchun to'planib anjuman uyushtirish tashakkurga sazovor, savob oladigan oliy janob ish bo'ladi. Uni bid'at ekaniga va buni bid'at emasligiga qaror bergan ilmiy qoida nima o'zi? Bu ochiq oydin ish. Biz ular qilayotgan narsani inkor qilmaymiz. Chunki biz bu anjuman va shunga o'xshash yig'inlar ibodat emasligini bilamiz. Hamda ularni inshaalloh ortidan diniy yaxshilik istaladigan ijtimoiy faollik deb tushunamiz. Biz ularga tanbeh bermaymiz. Lekin nima uchun ular Rasululloh tug'ilgan kunida u zotning o'zi shodlangani kabi bizning ham quvonishimizni ma'qul ko'rmaydilar? Nimaga? To'g'ri, uchrashuv bo'lsin yoki mavlid, har bir yig'in va anjumanni nishonlashda taqiqlangan harom ishlar bo'lmasligi shart qilinadi. Bu albatta lozim bo'lgan shart. Chunki barcha rasm, rusum va odatlar agar ularga taqiqlangan harom ishlar aralashmasa, shar'an ruxsat berilgan amaldagi qonuniy ish sanaladi. Ammo boshqa arab shaharlarida amalga oshirilayotgan va undagi taqiqlangan harom ishlarni hamda bema'ni isrofgarchiliklarni tarqalishiga bizning aloqamiz yo'q. Biz ham ularni ma'qullamaymiz. Ular hech qachon biz aytayotgan mavlid yig'inlari emas. Biz ularni inkor etuvchilarning eng avvalida turamiz. Balki biz Sayyidimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mavlidlarini bu kabi ishlardan tozalaymiz. Muhammad Said Ramazon Bo'tining 1996 yil 19 iyul kungi suhbatidan.